Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, chorva ishqbozlari, buqa ishqbozlari. Mana bugun 5-chi may haftaning yakshanba dam olish kuni. Hammangizga dam olish kunlari maroqli bo'lsin. Biz sizlarga Farg'ona viloyati Beshariq tumani Vatan qishlog'ida joylashgan chorva bozoridan boqma yosh buqalarning narxini tanishtirib boramiz. Boqma buqalarni birinchi qismda oldik. O'tib ko'rishingiz mumkin. Ikkinchi qismda endi kamroq boqmalardan ko'proq yoshlardan olamiz. Mana shu ikkita golishdan buqamiz. Barakasi bo'ldi. Nechi pulga sotildi? 10 million 300 dan. Har biri 10 million 300 dan barakasi bo'ldi. Mana 1 yoshga yetib yetmagan, bo'ylari 1.15 tepasida. 10 million 300 dan barakasi bo'ldi. Va kichkinasi qanchaga ketdi? Qani, mana shu buqamiz ham baraka bo'ldi. Bu lastisk shekilli. U ham golishdanmi-ka? Golishdanmi? Nemis. Germanski buqamiz shu golishdan bo'ladi. O'yi 1.25 deb bora. Qanchaga oldingiz buni? 12 million 200. Yo, bitta ot chiqibdi mana. Egasi kim ekan? Egasi yo'q. Qorabayir o'zini o'zi sotyapti ekanda, demak. Ishi. 12 million 800 ga mana shu oq to'yimiz, jaydari buqamiz, barakasi bo'lsin. Bo'yi 1.25 atrofida kurashchini buzmagan. Hop, akam qanchaga ketdi? 10 million 100. 10 million 100 ming. 10 million 100. Har kuni ko'ramiz. Gap yo'q. Bu yerda Beshariqda bizni obunachilarimiz ko'p. Mana haqiqiy qo'llab, like ta'sirlab tashlaydigan ekanlar Beshariqda. Bir hafta chiqmay qolsak, janjalni ham qiladi. Nechi pulga ketdi aka? 11 million 300. Aha, onasichi bergiz. 9 million 100. Kimgadir yoqar lola, kimdir atir gul shaydosi deng. Bizga faqat shoqlisi yoqadi. Voy janvar, zo'r do'pdi. Mana 10 million 300. Bo'yi 1.15 tepasida. 10 million 300. Bugun sotilmagan buqa bormikan degan savol qolyapti. Mana barakasi bo'lgandan dehqon akalarimiz olibdi. 1.10 sal teparoq chiqib qolishi mumkin, ammo eti baland ekan. Aka qanchaga oldingiz? 8.5. Zo'r. Qani? Ikkalasi hozir barakasi bo'lib ketdi. Akalar nechi pul oldinglar? 81 million. Har biri 8 million 100. Bo'ldi, 8 million 100. Bu kichkinani nechi pulga oldingiz? 9 million bo'ldi. Va 9 ga oldim. Kimdir mana 8 million 100 ga. Semizroq bozorda. 9.5 million o'zim olaman-a. Dang'arada mehmonlar kelibdi. Aka, yo'q ekan. Uni sementalga o'xshagan kimniki ekan? Sotildimi? Sotamiz, a? Puli nechi bor? 12. 12 savdosi? 11 qilyapti. 11 savdosi. Aka sotildimi bu aka? Qanchaga ketdi? Endi ketdik akalar, bo'lmasa laykni bosib, obuna bo'lib, qo'ng'iroq chalasi olib qo'ying. Mana shu yerdan boshladik. Kichkinalargacha tushamiz. Bu panda ekan, ikkalasi pandalar. 1 yosh bo'lgan, ha? Ha, 1 yosh, 1 yosh. Ha, 1 yoshdan o'tgan shotirofida. Narxi nechi bo'ladi? 21 milliongacha bo'lgan. 21 millionga ozgina kam savdosi bo'lib turibdi. Mana, lekin berilgan yo'q. 250 kilo tepa, ha? 300 kilo chiqadi bu. Ha? 300 kilo chiqadimi? Bunisi 300 kilo chiqadi, deyapti, ha, qarang. Semiz. Mana, savdolardan ko'rayikchi. Bo'yi 1.20. Xotirjam chiqadi bu. Qanaqa parodasi? Gibrid shekillikda. O'zimiz jaydarlardan ekan. Narxi nechi pul ekan? Narxi 9.900 so'rashyapti. O'. Ana u bo'pti-da. Kirasiga so'rayapti. 100 ming. Qancha? Nechi pulga? 10 ga. Qanaqadir hali supermarketlarda qo'yib qo'yadi-yu, 9999 so'm arzon. Mana shu shubuqamiz bo'pti-da. Zo. Qani? Bizam savdo qilaylik.
Nursuh. Nursuh. Ha? O'zbekiston tumani. Nechi puldan? Uchalasi ham bir kishidanmi? Nechi puldan? 10 million 600. 10 million 600 oshiqroq. Nargisi Greyfordni ko'ring. Greyford gibrid varianti. Mana shoq yo'q varianti. Nechi pul bo'ldi u? 9.5. Shoq yo'q varianti. Ozmozdan bitta degan joyi qolibdi. Nomer qoldiramizmi? Ayting. 97 lik. 215 sharif 00 14. Dastavka bor aka. Firma ham bor. Bo'ldi. Hammasi bor. Qani, qora ola o'zimizni jaydarlardan. Sifat zo'r ekan aka, 4 zon ekan. Buni nechi pul ekan aka? 12 million kam bor, 10 million qilyapti. Rahmat. 12 million kami bor, 10 million savdo bo'ldi. Greenford ishqovozlariga. Yo. Bozorlarda qiroli Hamdamjon aka. Mol olishni bilmasangiz, shu aka shuni kelib topsangiz, molingizni yengil pullarga olib beradi. Qani, ikkalasiga qancha pul berdingiz? 22. 22 naqd pul deyapti. 11 milliondan. Akamiz yo'q edi, o'rayapti. Aytilishi qancha bo'lyapti aka? Aka, aytilishi 27 deyapti. 27. 22 bo'lyapti. 5 million tafovut. 5 million. Nechkada chiqadi bu qamiz? Trigvesiga. Trigvesiga. 250 chiqadi. Mana shu qoya? Ha, 250 kirga baloradi. Plus nimada? Pishgan ovozda. Aka, aka mana shu 350 kilo chiqsa bor-u? Qo'yib qolasizmi? Endi shunday. O'pcha qo'yib qolaman. Tam berib yuboraman. Hamdamjon aka nechkada chiqadi? Undaqa yo'q. Kechgina o'qiyotman, qonni ochib ichiga kiryapti. 300 kilo, 300 kiloni ham pastda bo'lsa kerak deyapman. Yakka bo'lasin. Agar bersangiz, molingizni oldim. 22 millionga narx bersangiz. Meni ko'zimga shunday ko'rinyapti. Kechgina chiqadi. Aka buni klassiga emas, bo'ladigan mol. Zotiga. Bilmayman, zotiga bo'ladigan molda bu. Bo'ladigan qaraydigan bo'lsa, Greyfordlarda ham o'g'irim deyapti-da, bo'ldi. Jeydarlarda. Lekin bular vest qo'yish bo'yicha onalarda qoralalarni ortda qoldirib ketadi-da, o'sha taraf. Gap yo'q. Akalar omad. Omad, omad, omad. Bo'ldi. Shunaqa omad sizga ham. Boshqa gap yo'q, akam, faqat omad. Tushdi mana, o'zimiz jeydari buqalardan. Kurashchini yormagan bo'lsa kerak a? Puli nechi bo'ldi? 31,5. Uchalasiga 31,5. 10 million 550 500dan. Ha? Ha, 10 million 500dan. Matematika ham esdan chiqib qolyapti. Qatorasi 7. Mana ulari 7 danmi? 7 dan deyapti. Ha, 7 ta ekan. Oho. Unda yana ikkita bor. Voy, yana bor ekan. Nomerni aytib qo'yingchi. Telefon qoldiramizmi? 33 lik. 00 001 238. Bo'ldi, 7 ta ekan qatorasiga mana shu. Qancha bo'ldi bular? O, polvon. 20. Ikkalasi 20. Ikkalasiga 11,5 kerak. Ha, mana shu kecha 7 ta ekanda. Aka, barchini ko'ryapti. Nima yemaydi aka bu qo'yingiz? Pul yemaydi. Ha, chiroyli savol. Asab yemaydi deng, charchatmaydi. Kes semir. Yo'q, yemaydi. Puli, puli. Puli nechi bo'l? Aka, 10 million 800 qilyapti. 9,5 qilyapti. Aka, ashi yem pul bo'ladi. Faqat asab yemasa bo'ldi, tez semirmasdan. 10 million 500 ga bermadingiz. Gap yo'q. Mo'ljal qancha mo'ljal? Aka, mo'ljalga kim berdi? Bera olasiz. 11 ni pastda bitami? Deyapmi?
11 tepasida ekan. Nechta kilo chiqadi bu qor? 300 kilo chiqmaydi lekin, ha? 250 kilo tepalar ekan. 250 kilo tepalar ekan. Sizdan nech bo'l ekan? 10 milliondan. Har biriga 10 milliondan. 1 yosh, 1 yoshdan o'tibdi. Savdo qancha bo'ldi? 9dan. O'tgan hafta chiqdingizmi? Ha, hafta chiqdim. Olovdingizmi o'tgan hafta? Buni foyda qoldimi? Foyda qoldimi? Yo'q, 9dan foyda bo'layaptimi shola? Qo'shilsa. Jazman 9 bo'ldi dedingiz-a? 9 bo'ldimi hozir? Foyda bo'ldimi axir? Jitcha. Demak, berasa ekan-a? Yo'l yaqin ekan-a? Uzoqmi hali yo'l? O'zi yaqin aytyapmiz. Vallohi. 92 dan bitta ekan-da. Yo'q, u ham yo'q ekan. Ekkab yo'q. Qanaqa buqamiz? 10 million Angusga chiqishkan. Gibrid. Gibrid. Qoma sifat zo'r ekan, ha? Aka. 10 million so'rayapti. 10 million. Arzon aytib qo'ymadingiz aka? Yo'q, 10 million bozor. Ha ha ha. 10 million savdosi. Kicha qo'ysa beramiz. Vaqt foydalansin aka. Yo'q. Ayting nomeringiz aka. 491 4387. Kodi nechi? 94. Omad aka. Unga ham bor valikalla bo'lsin. Uyingiz qayerda? Beshariq. Qatag'an, Beshariq. Beshariq. Qatag'an qishloq. Qiziquvchilar bo'lsa. Bo'ldi, bo'ldi. İkitasının savdası bo'lyapti. Amak qancha bo'lyapti savdosi, amak? Nargisiga, chiroylisiga. Yaxshi. Yaxshi. Nech bo'ldi muqolamiz? Boyagi 3 ta 4 ta narxda turibdi. Bo'ldi. Xuddi shuni sherigini 4 ta boya ko'rdik-da. Bir xil joydan ketdi. Qayerdan keldi bu buqalar? Shetdan. Hammasi bir xil ekan-da, shoq tuzilishi. Mahallangizmi? Bizning mahalladan chiqqanmi? Gap yo'q. Mahallaning buqalari ekan-da. Bularni boqish kerak ekan. Nech pul berdi uchalasiga? Ikkalasiga 19,5. Narx aytyapsizmi? Savdo bo'ldimi? Yo'q, men 20 million bo'lsa oling deyapman. Ha, 19,5 savdo bo'libdi. Sheriklariga 33 million 500 mi qanchadir bo'ladi. Boya ko'rsatdi. Nomer qo'yib qo'yganmiz, aloqa ochib ko'ring. Kichkinalarga o'tayicha, kichkinalarda nima ekan? Qani? Ana bozor. Bozor rasa. Qaynab. Simalakdek qaynayapti. Sakkiz yarim kiri bo'ladi. 84 3 8 8 300. Bir haftadan keyin olib ko'ring pulni berib. Bir haftada pulni berishga. Rahmatjon aka, assalomu alaykum. Yo'q, yo'q, amma aka, omonmisiz, sog'ingiz yaxshimi? 83 berib qo'ying. 83 ga bermayapti. Bir haftadan keyin pulni berishgami? Yo'q, pulini hozir beradi. Sinashga bir hafta. Kamiga, kamiga pul berib bermayman aktor deyapti. Bo'ldi, bo'ldi. Shunday fikr qilaman. Yaxshi, jamoa sekinlik qildim. Sifati zo'r buqalar. Mana biri 10 yoni berdi. 1 yosh bo'lmagan. Buqalarga qanchadan baho aytayapmiz? 9,5 aka. 9,5 dan. Savdosi, savdosi. 87, 2000. 2007 mi? 8700 dan. Sifat yaxshi ekan bu qolam.
Bana davam bir yerde yakın, üçte. Bunlar ne için bunları yapıyoruz? Bir tanesi 9, iki alası gel. 9 yarım. Bana da 9 yarım diyorsun mu? 9 yarım, 9 yarım, 9 yarım. Demek ki bana o kuşlu var mı? Kuşlu bulsa olsun. Ha? Kuşlu bulsa olsun. Peki bana 9 ediyordu. Ben benim nazarımda kuşlu bulmuş yaptı. Olayı kaç yapıl bir yerden? 78. 78. Kuşlu sana da gelmiyor. Bunun 87. Kıldı. Oo. Yarım bakayım. Numarınızı etmeyin. Kim kadar yendi yok basa hiç işlese basa. Menge bana şu ortada her şey yoktu. 94'lük. Görlük. 768. 768. 8. Aha. 31. 38, 31. Ayttaki 3'te, ayttaki 3'te, 6'ta. Allah kaç korasın. Hani? Boyaki? Neç bul bu kağımız? 8 milyon. 8 bana. Ceydar bu kağımız. Bir yaştan ötken anı, ha? Bir yarım yaşam bugün buluş gerek. Kança bul bir de? Hala sağda bu mu anı? Selamun aleyküm. Şimdi kurşat gidelikçe savdalarını kadırayıkçe kayıtta savda böyle yaptı. Savda dım doktur duvada dım. Ya ötken hafta çıkmadı, bu hafta çıkardı daha olası. İkalası gene hiç bul? 9 yarım canı var, 87 yarım. 9 yarım kamı var, 87 kamı var. Bir malal gösterecek. Biri 10. Yani bir de çıkmasa gel. O kadar savdası ya? Bu da 92 gibi. 83 gibi. 8 milyon 300, 9 milyon 200. Yakşı bu da gel ekan. 50 milyon karab durursa gel de 100 milyon. Işkı vazı karab. Işkı vazı. Bakaydı yani. Bu cazmen adam gibi yapışsa bir var idi gel. Ya ana bana savdala bu durgun cöyden. Yaşlı ikim. Bir yaş. 8 milyon 550. Şükür o. Para olan rastlis kupamız. Boyu kuru 15 atıra olur. Boyu çayına gelmek. Bu ülkemizde 3'te yakın. Üç köprük. Kurkat. Kokol. Kokol'dan girdik alalımız. Biri 10. Yanı bir deki. Ceydar bu kolağımız. Üçte mi? Yine var mı? Aaa. Narkı ne için buradaydı ya biz? 8'den. 7 yarımdan. Aha. Rahmetcan Uz degen kanaldan çıkarsın. 7 yarımda savdası bu da. Davamı için. Bana 70 lira 7 yarım. Yine bor diye yaptı. Kıyar da durdu. Nömer kaldıramızı. Nömer kaldırıp koyayım. Kaldıramızı. Eğitin, eğitin. Mırza Hıcan Ege. Bağır mısınız? Kuda halası. 93'lik. 5'lik. 95'lik. 059. 91.40. 91.40. 1. Kulga tekişi, dastap gaz işte. 7 yarım açıdı. Ketti. Dastap gaz. Bana maaşı satılgan cöyde. Hake neç bulu gebereke buldu? 8 milyon 450. Zor. 1.15. Pilis minis atırağı da. Lekin bir yaş gitme gene. Kusidi gene. Ana yaşını hollarda. Nasıl gol işteyin? İki tane ceydara. O nasıl gibrit? Şivetke gibrit mi? Bakın ne kadar. Bro 10. Yetip yetmeye hollatta. Kaçtan bakıyor yaps? 8 yarımdan bakıyor. 8 yarımdan. 7 milyon kaçta nasıl oldu bu? Bunu ilk elinden 8'den kaldı mı? Ya 8'den. Bu nasıl şey? 81. O. Ötken haftaya nispeten kütarlı kaldı mı anladın? 8'den. Az mazayı kaldı mı? Yereyemiz ya. Numara kaldırası mı? 94'lük. 94'lük. 296, 28, 98. Oldu. Buna kaç orası?
Üç köprü Kokon. İkincisi Kokonlik. Bella diyor yigit. Kokonlik. Dostlar hani. To'rdalasi bir joyda, egasi ham shu yerda. Qo'lga tegadigan aytib qo'yaman. Aka 30 deyapmiz, 28 savda bo'lyapti. Shunday bo'lsa berib olamiz. Xo'p, nomerni aytmang aka. 90 deyak aka. 90 lik. 293. Aha. 0704 aka. Xo'p. Mayda rollari ham. Kichkinasidan ham bor aka. 105 tepasida hammasi, ha? 105 tepasida. Bunu ko'rsatdik. O akamizda 4 ta ekan. Savdosi qanaqa bo'lyapti aka? Savdosi. 7 million? Chiqqan gap 6.5 million. 200. Shu gap rostmi? 6.5 dan berasmi? 6.5 dan o'zini osib qo'ysa kerak. Hali chiqib boraman ama. Aka qara, chiqib boraman dedi. Birovda pulini ishlatib yurib qo'shar edi. Aka, nomeringizni aytib qo'ying aka. 94lik. 94lik. 443. Aha. 910. 90? 910. 10. Qo'lga tegish to'rtalasi yengil. 7.5 milliondan bo'lsa, dastavkasi ichida. Qoraqalpoqcha. 2ta 2ta beda birisi bilan boradi. Ha. Bo'ldi aka. Qani? Kichkinalar. Kichkinalar tarafga ham o'tayapti. Paroda qolishdin. Rossiyski. Buni nech bor aka? 8 million 500 dan kam bor. Zot sifat baribir qimmat yurt bozorida. Bo'layotgan savdosi 7 million 600 dan. Berilgan yo'q. Kelish bo'lsa dastavka qilib berasiz. Nomerni aytingchi. 91lik. 91lik. 685. 685. 85 65. 85 65. 65. Mana shu yerdan kichkinalariga o'tib ketmasak. Nech pulga chiqdi aka? 53 g'unajimmi? 10 g'unajim. Bunday katta navosi 53 savdo bo'lishi mumkin emasda. G'unajim 5 million 300. Oldingizmi amak? Qanchaga? 11.5. Hop. 11.5. Polvon oma. Mana, stashkalar qilib chiroyli qilib qo'yibdi. Endi mazza qilib yuradigan bo'pti. Omillaringa bitta yo'qib ketdingiz. Ya. Bo'lsa kelmadingizmi? Ha. Bu nechi bo'l amak? 10 million kam bor aka. 10 million kam bor. 8.5 ga nima deysiz? Yo'q, bo'lishmaydi. 9 ham bermayapman. 9 ga ham bermayapsizmi? 9 ham bermayapman. 9.5 ga? Navasi birga bitta gapdayman, navasi birga. Novosibirskda ko'rayotgan Akmalxon akamizga gap yo'q. Yaypan. Yaypan. Bo'ldi. Yaypandan kelgan akalar. Shokolad zavoddagilarga qurilishda mehnat qilayotgan barcha bizni qo'llab turgan akalarga Beshariqdan qaynoq sovuq havoda qaynoq salomlar. Ha? Aka ko'p qotiravermang. 9.5 ga bermadingizmi? 9.5 ga bermadim. Kimga qo'shib beraman? Bering 9.5 ga zo'r bo'pti. Bo'lekanda hozirni qo'shib beraman deb. 90 sm atrofida. 9.5 ga bermadim. 9.5 ga. Ha, bitta. O'ta kuchli bo'lib qoladi. Va mana u nech bo'lar ekan? Mana mana bilan, mana bilan. Yo'q. Kuchu kuch. Chiqaraymi? Ha, bir chiqarib olaychi. Achchan val. Odam ko'rib ham mazza qiladi bunda qilib qochalar. Mana. Zohcha. Nech pulga sotildi? 7 ga oldi. 7 ga. Boqqan oldingizmi? To'g'ri. Rasa sutga to'yganda bir pasda o'zgaradi. Buni kepak tuzmang, ha. Iloji bo'lsa jinja-jinja sut ham berib turavering hali. Bunisi nech bo'ldi?
6.5 kam. Savda qancha oldi? 6.1 million. Rahmat jonim. Yo'q. Ikkita Botir buqalar ekanlar. Salafandan qo'rqar ekan. Gap yo'q. Kichkina buqachalar. Bo'lsin. Qancha? 7.5. Savdosi. Savdolari. Savdolar qana bo'ldi? 67. 6.4. Sizga 300 foyda bo'libdi-da? 6 7 ga bermagan bo'lsangiz. Aka, sizga foyda bo'lyapti aka 300. Gap yo'q. Telefoningiz bormi aka, mo aka? Telefoningizni nomingizni aytmayinchi. 90lik. 150. 84.94. Bir joyga necha pul ketdi? Bir joyga. Ayting, ayting. Necha pul bir joyga? Sog'lom, bitta zo'r. 7.5 67. 7.5 67. 60. 72. 7.200. Ketdi. Assalomu alaykum. Avomiz, amakini mana 5 ta ekan. Bo'yi 1.5, yoni beridagi bu qochalar. Toshkent. Narxi nech bo'ldi? 2tasi 7 dan kami bor, 3tasi 8 dan kami bor. Buni basharangizga o'xshaydi ekan lekin. Ha? Qanchadan bo'ldi savdosingiz uchalasi? 7 dan qildi uchalasi. 7 dan. Buni ikkalasichi? Buni savdo nima? Telefon nomeringiz bormi? Aytib qo'yingchi. 94lik. Aha, 94lik. 191 97. 391 97 98. 97.8. Bo'l. Shamol bo'lyapti-da, shamol. Raqamlar uchirib ketyapti. Qani? Kichkinalarida. Bosh bo'lasiz, qo'yib qo'ying. 6.600.000 bermayapti. Hali ko'ramiz ketadi. 6.600.000 bermayapti. 6.650.000. Men qarang, sotayotganda tosh bo'ladi. Ha? Ha, gap yo'q. Vallo. Aka, bor bor aka. Bor bor aka. Savdo qilib qo'ying. Ha, chirik bo'y, davay. Mashq qiziq bo'ladi aka. Voy aka, mashq qiziq bo'ladi. Qiynatib-qiynatib sotavering. Ozgina bor deb sotavering, bo'ldimi? Bo'ldi. Lekin 7 ni tepasida ketsa kerak bo'lgan. Sizda necha pul? 12.700. Lekin berilgani yo'q, mana 1 metr teparoq holatida haqiqat joylari bu qochalamiz. Arqalari raketasidan dedi, bunaqasidan. Yem desa to'lib ketadi. Eng asosisi oldi zo'r ekan bu qolardi. Gardarlar. Nomeringiz bor-a? Aytib qo'yingchi. 99lik. 847. 847. 97.90. 97.90. Optimchilardan ham ko'rsatdikchi. Nech puldan bular? Ushani 9ga 901 ga bersak 6 milliondan. Rasparadaja narxi qancha? 5.5. Yana tushamizmi? Yana tushamiz. 5.5 dan yana tushib beramiz deb. Lekin mollar yuzi tiniq, sifati yaxshi. 1 metr qiynalib bo'lsa ham chiqib qolish kerak. Bo'ldi, bittasidan shu yuzida qotirib olgan. Mana shu qizilini. Qolganlarga yuqmasa kerak, ukol qildirgansizmi? Nomerni aytib qo'yingchi. 90lik 506. 68.05.
halka başlarına kursatmayık. İn küçükinalardan kursatamız, şun bana antı kursak olalı. Hani küçükinalardan. O bu kadar kattan keken hakem? Hamamız. Halvan satıyas mı? Halvan korkan satken. Aha. Geç buldun bu kadar. Bunlarda 9 milyonu vermeyelim. 9 milyonu vermeyelim. Vay. Bunlar bizdeki bas ya. Bence? O küçükinalar bizdeki bunlar bizdeki bas. Aha. Nere küçükinaları? Küçükinalarda 7 milyon 600 milyon sıfırı vermeyelim ben şekilde. 4 milyonu 3 milyon 600 milyon. Nomeriniz ne doğrusu mu? Doğru. 90? Örlük. 080. 1930. 1930. Bana. Bugün tümen... Bugün tümen diye en katta bu kalsız da. Ha? Kışlısı. Geç bul kaçtı? 37 soracağız. 3700. Makul mu? Çabara. Yeri. Ya çekin. Ne yapıyorsun? Ne çekin? Ne yapıyorsun? Ana 3 milyon yetti. Hurmatli obunachi, mana barakasi pishib qoldi, chekiga to'lash turibdi. Shuning bilan bugungi videolarga yakun yasaymiz. Kelaverasizlar Beshari bozoriga. Haftaning yakshanba kuni bo'ladi. Adres so'raganlarga yana qaytarib o'tib ketdik. Farg'ona viloyati Beshari tumani Vatan qishlog'i. 3 milyon 700 ga ketdimi? Bo'ldi akam, barakasi bo'lsin.